ushbu darsda siz passiv voys haqida bilib olasiz passiv voyis bu majhul nisbat bo'lib quyidagi holatlarda ishlatiladi jinoyat sodir bo'lsayu jinoyatchi kimligini aniqlanmagan bo'lsa masalan birinchi holatda my car was stolen yesterday mashinam kecha o'g'irlab ketildi yoki ikkinchi holat ilmiy tadqiqotlar yuzasidan the rat was placed in t shaped maze kalamush t shaklidagi labirintga joylandi uchinchi holat harakatga urqu berilsa yoki bajaruvchi shaxs muhim bo'lmasa misol uchun the president was sworn in on a cold january morning prezidentga yanvarning sovuq kunlarida qasamyod qilindi qanchamiz qasamyod qilgan shaxslarni nomlarini eslab qolamiz hech qancha bu yerda qasamyod qilgan shaxsdan ko'ra qasamyod qilinganligi muhim hisoblanadi passiv vois qoidalariga kelsak passiv vois to be fe'liga asosiy bajariladigan fe'lning uchinchi shaklida yoki idi qo'shimchasini qo'shib yasaladi zamonlarda to be fe'lini o'zgartirish bilan aniqlanadi masalan job is done ish bajarildi gapni har xil zamonlarda islab chiqsak present simpleda kelsa job is done past simpleda kelsa job was done future simple kelsa job will be done present perfect perfectda kelsa job has been done qolgan zamonlarda ham faqat to be fe'lini mos zamon qoidalariga solib almashtirsa kifoya endi esa passiv voicsni oddiy gapdan farqini ko'rib chiqamiz gaplar ikki xil nisbatda bo'ladi biz o'rganayotgan passiv vois mashhur nisbatda bo'lsa uning teskari shakli aniq nisbatdir ingliz tilida bu active voice deb nomlanadi misol uchun i do my homework Active voice ya'ni o'zbekchada bu aniq nisbat bu holda gapni bajaruvchisi mavjud va bu I, ya'ni men endi esa shu gapni majhul nisbatda ko'rib tursak. my homework is done deyiladi bu holda ish harakatning bajaruvchisi yashiringan aktivdan passivga qanday o'giriladi aktiv voicedan passiv voicga gapni o'girish uchun avval to'ldiruvchi bilan ega o'rni almashtiriladi so'ng gap qaysi Son, zamondaligiga qarab tobi fe'li yoziladi biz keltirgan holatda do present simpleda kelgan demak to be fe'li is shaklini olgan asosiy fe'lga kelsak u noto'g'ri fe'l bo'lgani uchun don deb yoziladi ay qayerga ketdi desangiz buni yozishga hojat yo'q chunki passiv voisda bajaruvchi shaxs muhim bo'lmaydi lekin bajaruvchini ham ma'lum qilishingiz mumkin u holda by me deb qo'shib yoziladi va bu men tomondan degan ma'noni bildiradi inkor shaklida esa gap tuzishga kelsak to be fe'lidan keyin not qo'shib gap hosil qilinadi masalan my homework is not done so'roqda esa to be fe'li gapdan oldinga qo'yib yasaladi misol uchun is my homework done mana azizlar biz siz bilan passiv voice haqida qisqacha -ka o'rganib oldik